Nimaga yaqin-yaqin qaraysiz, to'g'ri supurib qo'ying, hozir qo'shni chiqib qoladi. Ha, nima qilish turibman, oxirga supurib qo'y endi. Oyog'ingizga nima mantab chiqam kiyib oldingiz, hozir ko'rib qolishsa yot bo'ladi. E, nima qiling, uxlab kiyibmanda. Yarashibdimi o'zi onasi? Ha, aka, o'zingizga qolib ketdim. Naka zaynami deyman. Nimaga unaqa deysan, jiyalaring to'poloq qilib shuni, bolalarga qarab turib o'zim atib qo'yman dedim. So'rama onasi. Ha, aka, unda ovqatingiz sirin chiqdi, qo'li sirindi eshitganmi? Adasi, mom kirlarni do'rga ilib bering. Jinnimi, sen oyim ko'rib qolsa-chi, ajgini kallani ishlatgan. Uyat, uyat. Qarash voriy, so'qatib ketdim-de. Mani ham kirlaring yuvildimi, keni, aka? Havasini yuvdim. E, yo'qol, xalaq, inasi uchunasa. Aka, ishkalar chirin bo'lsa kerak. Mani ishkalar jonimga tegib ketdi, ertaga uylarni boshini chaqaman kuydirgan. Onasi, bugun oyda oluvdim, uydinglardan xursand qildim. Mani pul ko'lingga yoqqan narsani ol. Bu dunyoda hamma ayoli eridan noligan noligan. Siz menga buncha mehribonsiz. Sababi nima? Chunki onasi ayollarchi erkaklarni egri qo'rg'asdan yaralganda, agar unga kuch ishlatib zulm qilsa, sinib ketishi mumkin. Lekin unga mehr berib parvarish qilsa, u egriligicha qoladi. Bitta yastiqqa bosh qo'yganim, ko'z ochib ko'rgan ayolim bo'lsa, asalni yaxshi ko'rib mehr beraman-da. E, ulimini qo'y, onasi kakasimga uydamas ekan. U bishlar ham bo'lsa, qilib tashlayman. Boringizga shukr adasi. Bitta manerim shunaqami, keyin boshqalarni ham shunaqami ekan. Yorum mana, tunları zaman biri bulan ve uyanı mana.